bizda ulug' ishlar ko'p bo'ldi bu yil. Bilasizmi, mana o'sha san'atkorlar 15-aprelda san'atkorlar kuni deb e'lon qilinganligi juda bir katta bir quvonch keltirdi ko'nglimizga. Va mana pandemiya sharoitlaridan keyin sekin-sekin mana tomoshalarga ruxsatlar berilib, xalq bilan yana muloqotlar davom etayotganligi yana odamni zavqiga zavq, shavqiga shavq qo'shdi. Qanchalik ush kunlarni odamlar bilan, tomoshabinlar bilan, muxlislar bilan didor ko'rishni sog'inganligimizni his qildik. Yashnobod tumani Barkamol avlod bolalar maktabi direktori etib saylandingiz. Shunaqa bo'ldi. Ayni paytda ushbu faoliyatda qanday bir yangiliklar bor? Farzandlarimiz, mana shu yosh avlod san'atga, madaniyatga qay darajada bir e'tibor berishyapti? Juda katta imkoniyatlar yaratilgan. Mana shu imkoniyatlardan faqat unumli foydalansa bo'ldi ular. Mana xalqaro tanlovlarga qatnashishlari mumkin. Eng asosan ular o'zini shakllantirish uchun mana shu Barkamol avlod bolalar maktabida turli tuman to'garaklar mujassam. Barkamol avlod bolalar maktabi 7 yo'nalish bo'yicha bolalarimizga xizmat qiladi. Nafaqat bolalarimizga, plus 18 degan holat ham bor. 18 yoshdan yuqorilar ham kelishi mumkin. Yoki misol uchun 6 yoshdan kichkinalar, 7 yoshdan kichkinalar maktabgacha bo'lgan ta'limga tayyorlanadi. Ana shunaqa bir keng imkoniyatlar berilgan bir maskan, maktab. Faqat unumli foydalanish kerak. Shu bolalarni maktabdan bo'sh paytlarini unumli, samaradorlik bilan o'tkazish uchun shakllantirilgan maktab. Hozir mana shu Yashnobod tuman Barkamol avlod bolalar maktabimizda bolalarimiz 1000dan oshib ketdi. Mana borib shu mana 2 oy ichida yaxshi bir harakat qildik va o'sha men endi bu sohaga yangiman. O'sha yerdagi ustozlar mana Respublika Barkamol avlod bolalar maktabini ko'rsatmalari bilan, Xalq ta'limi vazirligimizning ko'rsatmalari bilan yaxshi muvaffaqiyatlarga erishyapmiz. Rahmat. Mana 1000dan ortiq bolalar bo'ldi. Mana shu Barkamol avlod bolalar maktabimizda deb aytib o'tdingiz-da, Avalijon. Aytingchi, mana shu farzandlarni ko'proq qiziqishi qaysi yo'nalishlarga? Ularga faqatgina bir milliy musiqa asbobini chaldirish bilan ularning vatanga muhabbatini uyg'otish juda ham qiyin. Juda ham qiyin. To'g'rimi? Endi bilasizmi, bolalar o'shaligi ilm odamlari biladi, mutatsiya davri deymiz, ya'ni o'tish davrida. O'tish davri, to'g'ri. Juda ko'p narsalarga qiziqadi. O'zini u yoqqa, bu yoqqa urib ko'radi va qiziqishlari hatto o'sha 7 yo'nalishni ichidan ham topilmay qoladiganlari bor. Ayrim paytda, to'g'ri. Lekin bilasizmi, boyagi ustoz ko'rmagan shogird, bizning xalqimiz zo'r maqoli bor-da, ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar degan gap bor. Shuning uchun ko'proq shu ustozlarga ham bog'liq. Biz o'sha ustozlar bilan kelib shu to'garak ochmoqchi bo'lgan to'garak usta ishlayotgan ustozlar bilan suhbatda shu narsaga ko'proq e'tibor beramizki, ko'proq bolalarni jalb qiling va o'zingizni o'sha kasbingizga qiziqtira oling va o'sha qiziqtirish uchun har xil tomondan yondashing. Boya aytganingizdek, bolalar nimaga qiziqar ekan? Ko'proq qiziqtirganingizga qiziqadi. Ha, shu hali reklama degan narsa bor-da, reklama deymiz. Bir hali latifa ham kelib qoldi joyga kelganda. Uzr, hali nevara so'rabdi bobosidan. Bobo, reklamani hayotda qanaqa o'rni bor desa, bolam, reklamani hayotda o'rni katta. Mana misol uchun g'oz tuxum tug'adi, boshqa parandalar ham tuxum tug'adi, lekin hamma tug'di tuxumini oladi. Sababi tug' tuxum tuqqandan keyin qaqaqlab reklama qilishni biladi degan ekan. Bu yerda g'alati o'xshatish bo'lishi mumkin. Lekin men endi haqiqat, men hali bayramona bayram arafasida turganimiz uchun kayfiyatimiz bayramona bo'lish uchun endi bu gaplar esimga tushib qolyapti. Bolalar yana bilasizmi, hozirgi kunda baribir o'shaligi texnika davri bo'lgani uchun mana IT sohasiga ham juda qiziqishadi, kompyuterlar sohasiga qiziqishadi. Shuning uchun innovatsion g'oyalar bo'yicha mana yana bir xursandchilik bo'ldi. Bu yil mana o'sha dekabr oyidan tasdiqlanib nima qilindi? O'sha Barkamol avlod bolalar maktabini o'sha innovatsion bo'yicha ham o'sha hali nima o'rinbosarlarga shtatlar berildi va mana shu sohani rivojlantirishga astoydil e'tibor berilyapti. Bolalar qiziqtirgan narsangizga, boya gapingiz bo'lib qo'ydim, gapirmoqchi edingiz, qiziqtirgan narsangizga qiziqar ekan. Haqiqatan ham bolalarga to'g'ri yo'nalishni ham ko'rsata olish kerak-da. Bizning ham maktabimizga maktab davrimda to'garak ochilgan. Aktyorlik to'garagi ochilgan. Shu Abdumalik aka degan odam shu nimada kelib Toshkentda o'qib ketgan ekan, institutda, Madaniyat institutida o'qib ketgan, shu yerga borib to'garak ochgan.
nomini zirabcha deb qo'ygan edi. O'sha to'garakka birinchi kirganman va oxiri qolganman. To'garakam o'zimga qolib ketdi. Ayni paytda barkamol avlod bolalar maktabida ham mana shunday to'garaklar bormi? Ya'ni aktyorlikka yo'naltira oladigan. Bor. 2ta, 3ta, deyarli 4ta, 5ta yo'nalishda ochyapmiz. Aynan shu aktyorlikni. Mana hozir men bir aktyor teatri to'garagini ochdim. O'sha yerda Zilolaxon Hasanovna, ular ham san'at institutini bitirganlar shu yerda. Rahbar o'rinbosari bo'lgan ishlar, ular ham bitta to'garak ochdi, ular ham o'sha teatr bolalar teatri to'garagini. Hozir yana mana televiziyalarda ishlaydigan, faoliyat olib boradigan do'stlarimiz yana bir ikkitasini chaqirdik. Ular ham ajoyib bir kinoga, televiziyaga ixtisoslashgan bir to'garaklar ochish harakatda bo'lib turibdi. Va boya aytganingizdek, haliga kelib turib ko'pchilik men endi o'zim aktyor bo'lganim uchun, boshqa o'shaligi sportchi bo'lganim uchun faqat aktyorlik va sport to'g'risida so'raydi. Mana sportdan Shotokan karatedo bo'yicha to'garak ochdik. 2ta 3ta to'garaklar faoliyatini olib boryapti. Xudo xolasa bir yaxshi niyatlarimiz bor. Mana hozir bugungi kunlarda ham o'sha to'garak a'zolarimizdan tashkil topgan kichkinagina bir spektaklcha nima qilib tomoshabinlarga qo'yib turibmiz. Va niyatimiz borki, yanagi yildan mana shu to'garakni yanada shakllantirib, o'sha bolalar uchun maxsus bir spektakllarni sahnalashtirish va o'sha spektakllarni mana sizlar bilan hamkorlikda televiziya ekranlari orqali yurtdoshlarimizga ko'rsatish niyatlarimiz bor.